Kuni kecha mis boyitish fabrikasining majlislar zalida qonunbuzarliklar, ularning kelib chiqish sabablari va bunga imkon yaratib berayotgan shart-sharoitlarni bartaraf etishga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda Olmaliq kon metallurgiya kombinatak zo'rligi jamiyati boshqaruv raisining xavfsizlik bo'yicha o'rinbosari, Olmaliq shahar ixtisoslashtirilgan prokuratura prokurori o'rinbosari, shahar davlat xavfsizlik xizmati bo'limi xodimi, kombinatdagi ichki ishlar bo'limi boshlig'i va mas'ullari, kombinat maxfiylik tartiboti bo'limi boshlig'i, shuningdek direktorning targ'ibot tovar moddiy boyliklarini saqlash bo'yicha o'rinbosari, korxona rahbarlari hamda mis ertish zavodi va mis boyitish fabrikasi ishchi xodimlari ishtirok etishdi. Yig'ilishda so'zga chiqqanlar eng yirik soliq to'lovchilar ro'yxatida ikkinchi o'rinda turuvchi gigant korxonalardan biri bo'lgan Olmaliq kon metallurgiya kombinatida so'nggi yillarda ishlab chiqarish unumdorligi oshishi bilan bir qatorda ishchi xodimlarga munosib mehnat sharoitlari yaratilayotganligiga qaramasdan ular tomonidan huquqbuzarlik va o'g'rilik jinoyatlari sodir etilayotganligiga alohida to'xtalishib, har bir mehnatkash imkoniyatlardan oqilona foydalangan holda o'z vazifasini halol va sifatli bajarishi, ishining qadriga yetishi, tuz non yotgan korxonasiga xiyonat qilmasligi lozimligini ta'kidlab o'tishdi va har qanday jinoyatga jazo muqarrar ekanligini yana bir karra eslatib o'tdilar. Bunda ko'rib turibsizlarmi, og'ir jinoyatlarga sodir etilgan holatlar. Shuningdek, huquqbuzarliklar va jinoyatlarning oldini olish maqsadida ishchi xodimlarni ish vaqtida hamda smena topshirish va qabul qilish vaqtidagi nazoratni kuchaytirish, qimmatbaho metallni ajratib olish jarayonida doimiy ravishda komissiya tartibida nazoratni tashkil qilish borasida o'z takliflarini berishib, mas'ullarga o'z vazifasini bajarishga mas'uliyat bilan yondashishi, kombinat miqyosida huquqbuzarliklar profilaktikasi yuzasidan targ'ibot va tushuntirish ishlarini muntazam ravishda olib borish zarurligini bildirdilar. Jinoyatchilarimiz haqiqatda to'g'ri kamlikka kam, lekin ochilmagan jinoyatlarimiz yoki mayda tashlanchiligimiz ko'rinmaydigan huquqbuzarliklarim juda ham ko'p. Yig'ilish yakunida ishtirokchilar e'tiboriga sud jinoyati va jazo nomli videofilm namoyish etildi.